Ayollar yok adayan gel buraya mı yatınçma yaptılar? Ayol kişi eri üçün küreşediyen zaman mı kaldı asır? Açık ayet hemen. Ayolunu urup kaş kavağını yor vargen diye mi gördük? Ayolunu körüp urup şu dişine sindir vargen diye mi gördük? Ayollar da uzun atın ayısı var. O şekilsin de cım ihtişe, başından ihtişe. Yüğünü aldı atırgülü usturgen bulsa soramazlar o menü. Sonra bitti atırgülü apıyorlayın da. Farişteler ana şu ayolunu hakkıya lanet et edildiler. Ta kayıt günü gece. Yeriye yap kaytarı yaptı. Erine dikkat kire yaptı. Ereden bir usat göceye çıkı yaptı. Kimidir tafı aldın, kimidir ülen aldın deyip ereyizi dikkat kımayın. Bazı analar oğluya şart koyup iken tez cevabını veresen. He? Vicdanını satadı mı adam yani? Karasam hani adam bilen bir arası bak kereşi bu medyan. Bu caddanı koluya verir. Aki huda var kıyamette. Kete uğrayın deyip ketkizi vardım dedi karayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Amola Rabbimiz Allah Subhanahu ve Taala'ya cheksiz hamdu sanolar bo'lsin. Sarvari koinot payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ko'pdan ko'p durud va tahiyyotlar, salovatu salomlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, mehmonlar, hoji dadalar, aka ukalar, hammalaringiz xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanot. Bugun xonadonda mana bilganlaringizdek katta xursandchilik, Sherzodbek ukamiz, kuyov bolamiz uylanib, sunnatni bajo keltirib turibdilar. Alloh taolo ukamizga Alloh o'zi baxtu saodat ato etsin. Kelgan kelinimizni qadami xonadonga xush yoqib, bu xonadonda faiziga faiz barakasiga baraka qo'shadigan soliha kelinlardan xudo bo'lishligini Alloh o'zi oson qilsin, Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Bu go'zal chiroyli yosh oilaga Alloh taolo xazinai g'oybidan shirindan shakar farzandlarni ato etsin ilohim. Shu ayollar tarafiga bir mahrami bo'lsa, hud duvoramiz ma'ruzaga quloq tutib, shovqin qilmay o'tirsa yaxshi bo'lar edi, maqsadga muvofiq bo'lar edi, xudo xolasa. Inshaalloh bu joyda ham ayollarimiz tinglovchi ekan va ham erkaklarimiz xudo xolasa har ikki vakil va vakilalarga mos va xos qilib ma'ruza qilib berishlikka harakat qilamiz Alloh taolo ilhom qilganicha. Endi ham erkakka ham ayolga pandu nasihat bo'ladigan mavzu o'sha oila mavzusida endi. Oila haqida gapirsak bu erkak kishiga ham qiziq va ayol kishiga ham qiziq bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Rum surasida quyidagicha marhamat qiladiki: Astaezu billah va min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha va ja'ala bainakum mawaddatan va rahma. Allohning oyat mo'jizalaridan, Allohning qudratidan, qudrati nechog'lik ulug' ekanligiga dalil bo'ladigan ishlardan biri o'zlaringizdan o'zlaringizga mos munosib juft halollar pokiza ayollarni yaratib qo'yganligi deydi qani. Nima uchun litaskunu ilayha, ya'ni ana shu o'zingizga mos ayolni olib, oila qurib, nikoh qilib, ana shu ayolingiz bilan ayolingizga yoniga kelib dardingizni aytasiz, ichingizdagi g'uboringizni aytasiz, ko'chada charchab kelgan bo'lsangiz, ayolingiz bilan charchog'ingizni chiqarasiz. Litaskunu ilayha deyapti qani. Ayolingizga talpinib orom olishingiz uchun deydi qani Alloh. Ya'ni erkak kishiga Alloh taolo o'ziga mos o'zidan bir jufta halolni berib qo'ydi, oila bo'lib yashasin, orom olsin, xo'p, lazzat olsin, charchog'ini chiqarsin deb shu sababdan o'zlaringizga jufta halol bir ayollarni yaratib berdim. Va ja'ala bainakum mawaddatan va rahma, va o'rtalaringizga mehr, muhabbat, sevgini joylab qo'ydim deydi Alloh taolo. Demak, Alloh taolo bu oyatda va min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya'ni o'zlaringizga jufta halolni, xotin juft yaratdim deydi. Demak, eri xotinni o'rtasida, erkak va ayolni o'rtasida muhabbat, sevgi, haqiqiy ma'nodagi sevgi, haqiqiy ma'nodagi muhabbat bo'lish uchun ular er-xotin bo'lish kerak ekan. Yana ham soddaroq qilib aytganda, ularning o'rtasida nikoh bo'lish kerak ekan.
Çünkü Allah Teala özlerizge ayollar pakize yani nikahizde ayollarını yaratıp koydum. Vay şulanın ötesige ben muhabbette cahiledim diye. Ben o yaşlarımızge köpüle taallukluyrak yaptı bu. Hala nikah bu mesleden durup bir yaş yiğit bilen yaş kız birbirini sevse o yalgan o. Yalgan sevgi o. Ha palancı kız bilen ben cüda romantik hemen palancı kız bilen cüda birbirimizi sevmemiz, yaş görmemiz. Canımızdan bir, kanımızdan bir, o ölse benim ölemem, o yaşsa benim yaşamam. Cez yaşlar olsa seviş bala. Mektep davrada, kendiniz davrada, hala ölenmeye durup. Yani elmiyeyi barışdan aldın, başka peyde cez sevişi bramantike bunu yürüyüşer. Allah Teala bu ayet-i kerimede erkek ve ayağının ortası da ben bir muhabbette cahileyim ben erkek ve ayağının ortası da bir sevgini kılamandım. O sevgini nazarda tutmadı Allah Teala. O haram sevgi o. Juda ko'p mana ma'ruzalarimizda yoshlarimizga aytayapmiz, yoshlikdan taqvo qiling. Birovni qizi, birovni singlisi, birovni opasi gaplashmang, taqvo qiling, mana u telefonda ham gaplashmang. Haqiqiy sevgi muhabbat bo'lish uchun Alloh oyati karimada aytgandek, zavuj bo'lish kerak. Zavuj degani u nima? Juft degani, nikoh o'qilgan degani. Hamma rozi bo'lib berib, quda anda bo'lib, sovchilik bo'lib, boshqa bo'lib, mahalla ko'y, el yurt bilib bunaqangi chiroyli to'ylar qilinsa keyin Alloh ana shu erkak va ayolning o'rtasida sevgi va muhabbatda ana haqiqiy sevgi shu bo'ladi. U sevgini kuchi umringiz oxirigacha yetadi kerak bo'lsa. U sevgini kuchi kerak bo'lsa qiyomatga ham tatiydi. Er xotin Rasululloh aytganlar ayol kimni nikohida vafot etgan bo'lsa savobi darajasi teng bo'ladigan bo'lsa ana shu cennette hem uşa ayol uşa iğri bilen bile buladı. Ahirgi nikahı da ölügen, ahirgi nikahı da bugün iğri bilen bile buladılar. Şunun için mümine analarımız yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hayatlik devrede ayollik kılıp ötken demek analarımızı Resulullah'dan giyin başka hiç kimge tegime gelirler ular. Çünkü ularım kıyamette Resulullah bilen birge buladı cennet. Ayşe anamız, Hatice anamız, Resulullah vefat etkende Hadice anamız hali yaşadılar. Başkaya teyseyim bulardı. Lekin teymediler. Ne mi üçündüyse demek ki Resulullah'ın hadisleri bu. Ayol kayısı erkekle nikahı da vefat etse uşabilen bile buladı kıyamette. Demek eri hatın uttası da nikah okulsa keyin Allah uttasını ısıtıp koyar. 20'ye kirip, 22, 2'ye kirip, indi körüyken kızını yiyen sovchilik ma'nosida bir ko'radi, ikki ko'radi, shu bilan nikoh o'qib qo'ysa bir-birini yaxshi ko'rib, zo'r yashashaveradi. U bir yil, qanchadir yillar bir-birini sinash shart emas. Noshar'iy munosabatda bo'lish shart emas. Taqvo qilib, Xudo xolasa yosh yigitlarimiz mana yoshlikdan taqvo qilib, Allohdan qo'rqib, nomahram qizlar bilan gaplashmasdan, telefonda yozishmasdan, SMSda, Telegram, boshqa-boshqa ijtimoiy tarmoqda tanishmay taqvoda bo'lib o'tishursa, Xudo xolasa, ammasi xolasi onasibcha yaxshi munosib qiz topadi, shu ko'rishadi, nega o'qiladi, shu bilan ana yana romantika boshlanadi. Undan keyin yana muhabbat, yana chiroyli hayotda davom etishaveradi, Xudo xolasa. Chunki Alloh taolo va ja'ala baynakum mawaddatan va rahma. Pokiza o'sha halol jufta halol bo'lib o'rtadan nikoh o'qilgandan keyin men muhabbatni joylab qo'yaman. Qalblarimiz Allohning qo'lida azizlar, xohlagan tarafga buradi. Qalbingizga o'sha halol ayolingizga nisbatan muhabbat uyg'otib qo'yish Allohga hech nima emas, Allohga oson hamma narsa. Qalblarni isituvchi, muhabbatni paydo qiluvchi er-xotinning o'rtasiga bir-birini yuzini chiroyli ko'rsatuvchi Alloh taolaning o'zi ekan azizlar. Demak biz Allohning o'zidan so'raylik. O'sha muhabbatni ham oiladagi farovonlikni ham oilaviy lazzatmi deymizmi, ofiyat deymiz, Allohim o'zidan so'raylik aytsin. Ana endi mana oila qurilib, nikoh o'qilib, bunaqangi to'ylar bo'lgandan keyin eri xotin ikkovlarini bir-birlarining o'rtasidagi haqlarni bajarib yurish kerak. Erkak degan zot uni zimmasida ikki xil vazifa bor aytsin. Birinchisi demek o'sha moddiy vazifalar, mahr deymiz, mana mahrni ham ko'pchilik beparvo mahriga. Mahrni berish kerak. Nikohda domla qo'yadi, hech qaysi domla mahr qo'ymagan holatda nikoh o'qimaydi. Albatta mahrni qo'yadi, mahrni bersin, chiroyli nafaqa qilsin ayoliga, uy olib bersin,
kiyim kechak olib bersin, chiroyli yedirsin. Demak, erkak kishi o'zini moddiy burchlarini qilsin va ikkinchi burchlari ma'naviy burchlarini ham qilsin. Ma'naviy burch deganda nima tushunamiz? Ma'naviy burch deganda erkak kishi ana shu o'zini ayolini yaxshi ko'rishi, sevishi, qalbidan bir qalbini ochishi, unga azor bermasligi, so'kmasligi, urmasligi, yaxshi ko'rishi ayolini, kezi kelganda ozgina erkalatib, nimadir hadiya qilib, uni ko'nglini olish. Bu sohada payg'ambar alayhisolatu vasallam hammamizdan o'tganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu ayolga chiroyli juhti haloliga yaxshi munosabatda bo'lish borasida hammamizdan peshqadam. O'zlari buni aytganlar, xoyrukum xoyrukum li ahlihi va ana xoyrukum li ahli deganlar. Erkaklarning eng yaxshisi o'zini ahli ayoliga eng yaxshi bo'lganidir. Erkaklarning eng yaxshisi o'zini ahli ayoliga eng yaxshi bo'lganidir. Va ana xoyrukum li ahli. Sizlarning ichingizda o'zini ahli ayoliga yaxshi munosabatda bo'lish borasida eng yaxshingiz men deyaptilar Rasululloh. Eng yaxshingiz men. Rasulullohdan o'rnak olaylik. Qaysi onalarimiz norizo bo'ldi Rasulullohdan? Yo, mashhur sohada men Rasulullohdan noroziman. Rasululloh shu haqimni bajarmadilar. Degan birorta onalarimizda rivoyat bormi? Hamma onalarimiz ayollarining ichida eng suyuklisi men bo'lsam kerak dedilar. Hatto Oyisha onamiz ham, hatto Xadija onamiz ham, hatto boshqa onalarimiz ham hammalariga bir xil muhabbat, bir xil o'zlarini e'tiborlarini qaratgandir. Nimaga buni aytayapmiz? Chunki bu gapga amal qilsak, oilalarimiz mustahkam bo'ladi. Hozir ming afsus nadomatlar bo'lsin, oilaviy ajrimlar nihoyatda ko'payib ketdi aytishdir. Shariat yo'lida yurib, erkak ham, ayol ham o'zini haq huquqini bilib, majburiyatini qilsa, oila juda chiroyli ketaveradi. Hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Ba'zi erkaklarimiz bor, ayollariga nihoyatda qattiq qo'l. Ayollariga nihoyatda qo'rs. Yana aytib ham qo'yishadi, ayol kishiga kulmasligini kerak deb qo'yishadi. Ayol kishiga tishini oqini ko'rsatmasligi kerak. Bo'lmasa boshinga chiqib oladi. Shu ayol kishining oldida seriozni bir qirda bir sirda turish kerak. To'g'ri, Imom G'azzoliy ham ihyoda erkak kishini o'zining sirini saqlasin degan. Bobun nikohda, ya'ni nikoh bobida. Lekin bu degani umuman ayol kishiga kulmaslik kerak. Ayol kishiga yaxshi gap zoyi, ayol kishini shu doim haligi mahbusda qamoqda ichida nima deydi, bosim bilan ushlab turgan, naqa ushlab turish kerak degani bas. Rasululloh shuna qilganmilar yo'q. Ayollarini ancha-muncha joyda erkin qo'yganlar. Ko'ngillari tusagan narsani Rasululloh alayhis solom olib berganlar, qilib berganlar. Bir joyda Oyisha onamiz hali yosh edilar, arablar nayzani olib bir joyda o'nga tushayotgan ekan qani. O'nga tushdiganda siz bilan men davrimdagi hali bog'im borga o'nga tushmas. Bir qanaqadir haligi jangchilar raqsi bo'lar ekan endi u davrda. Musiqa boshqa yo'q, hali do'mbirani o'zida nayzalarni olib xuddi bir jang holatini tasvirlashib shunaqa holatda tusha Oyisha onamiz ko'rgilari keldi shunaqani. Shuni ko'rgilari keldi. Yosh edilar ancha-muncha. Ha Oyisha duvoldan mo'ralayotgan ekanlar, ha Oyisha tinchlikmi deganlarda shu arablarda, habashlarda raqsini ko'rgim bor deganlarda, ha mayli bo'lmasam ko'r deb turib, shu Oyisha onamizni ozgina ko'tarib turgan ekanlar duvoldan ko'rib, ozgina bir nima deydi, tomosha qilib olgan ekanlarda. Yig'ishtir demaganlarda. Ko'ngillariga nima tushab qoldi, yig'ishtir taraqa turmay demagan. Ko'ngling shuni xolayaptimi? Shu bilan ozgina dam olasanmi, shu bilan ozgina chalg'iysanmi, shu bilan ozgina rohat olasanmi, xo'p degan. Mana qarang o'z otdi siyratlarini. Ayollarini ko'nglini ancha-muncha joyda qaragan ekanlar. Ayollarini ancha-muncha joyda fikrini e'tiboriga olgan ekanlar. Faqat qo'rs bo'lish kerak, faqat shu ayol kishimi ha, sansira. Bosim sansirash deganda hali behurmat ma'nosida. Shu bosimda ushlab tur, haligi qafasdagi qushloqqa mahkam bo'lishing kerak. Ozgina tirjaydimi, ozgina kuldingmi, bo'l, boshinga chiqib oladi. To'g'ri, erkak kishining siri bo'lsin, erkak kishining vazmi bo'lsin. Erkak kishining o'ziga yarasha nima deydi, tavoziyasi ham bo'lsin-u, lekin hamma narsani chekarasi bo'ldi. Juda ko'p ko'rdik ayoliga nisbatan qattiq qo'l qo'rs munosabatda. Ayolini urgan erkaklarni ko'rdik.
ayolini urib banizaga tushirib qo'ygan erkaklarni ko'rdik. Ayolini urib qosh qovog'ini yorib olganini ham ko'rdik. Ayolini ko'rib urib shu tishini sindirib olganini ham ko'rdik. Ayolini bu darajada urishlik bu mart erkakning ishi emas. Ayollar yoqadigan gap bo'lyapti, men tinchimayapti bular. O'zi aslida mana qilib eshitishlari kerak bu gap. Men ko'p aytaman, ayollarni shariati boshqa deb qo'yaman hazillashib. Ularda boshqa Qur'onlari bor, boshqa kitoblari bor. Biz gaplar o'tmaydi bu ayol. Qozi muftiy bo'ling, ayollarga bar gapingiz o'tmaydi. Ayollarda o'zini otinoyisi bor. O'sha kelsin-da jim eshitishar, mana shunday eshitishar. Biz o Sardor domla bo'ladimi, palonchi, pistonchi domla bo'ladimi bu? O'zlarining otinoyisi kerak ularga. Shunaqa gaplar azizlar. Erkak kishi xo'p o'rni kelganda ayoliga ozgina hadiya berib tursin. Buni ham ko'p gapiramiz. Mahrini beringda, bir yangi ko'ylak olib beringda hayit kelganda. Yo bir chiroyli bir nima deydi, tilla taqinchoq yoki shunga o'xshash bir yaxshi ko'rgan narsalarni olib beringda, quvonib ketadi bular. Juda bular o'sha hadiyani podarka deb qo'yadi. Hadiyani juda nimasi bular bu ayollar. Yaxshi ko'radi. U qimmat bo'lishi ham shart emas. Ko'chadan kelyotib birovni uyini oldi atirgul o'sib turgan bo'lsa so'ramasdan olmaydi, so'rab bitta atirgul olib kelingda. Uyda o'sha atirgul o'sib yotgan bo'lsa ham siz ko'chadan ko'tarib kelganingiz boshqada baribir. Quvonib ketadi azizlar. Oila muqaddas narsa edi. Hozir oilalarimiz shunaqangi ko'p ajrim yoqasiga kelib nima bo'lyaptiki, ko'p ajrashyaptiki, bu xavotirlik bo'lib qoldi. Xavotirlik bo'lib qoldi. Endi oilani mustahkam bo'lish uchun qarz ikki qo'ldan chiqadi degandek, erkak kishi ham o'zini majburiyatini qilsin va shu o'rinda ayol kishi ham o'zini majburiyatini qilsin. Ayol kishining majburiyati erkak kishi uni boqqandan keyin, eri uni boqqandan keyin, zo'r kiyintirgandan keyin, yaxshi yedirgandan keyin, yaxshi uyqu bergandan keyin, mehrini, muhabbatini bergandan keyin ayol kishi endi buni bundan ziyoda qilib qaytarish kerak. Bekorga ulug'lar ayol kishini bir haligi unumdor yerga o'xshatmaydi. Qancha mehringni bersang, qancha e'tiboringni bersang, shuncha ziyoda hosil beradi. Ayol kishi ham endi erini hurmat qilsin. Boshini ko'tarib yursin. 100% emas, 200% itoat qilsin ayollar eriga. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan so'radilar mana hadis. Qiz bolaga eng haqli inson kim? Qiz bolaga eng haqli inson kim deganlarda Abu Ha deganlar otasi. Ya'ni qiz bolani eng xo'jayin bo'lishlikka loyiqi birinchi o'rinda otasi. Nikohdan keyinchi deganlarda Zavju Ha deganlar. Nikohdan keyin eri bo'lib qoladi deganlar. Ayol kishiga nomer adin deydi-yu, birinchi o'rinda turadigan xo'jayini Sayyidi u eri, nikohdan keyin hattoki otadan otasidan da afzal bo'lib qoladi aziz. Nikoh shunaqa ulug' narsa, oila shunaqa ulug' narsa-da. Hatto qiz bola otasidan da ko'proq endi eriga itoat qilishlik kerak bo'lib qoladi. Buni bitta misol bilan to'g'ri tushuntiraman. Otasi qizga telefon qilib, qizim sog'inib ketdim, bu juma kelgin. Xo'p bo'ladi otajon, xudo xolasa boraman, erim ruxsat bersa deish kerak, qarayman. Ko'ryapsiz. Erim ruxsat bersa boraman, xo'p bo'ladi otajon ish kerak. Mana mashin misolni o'zida nikohdan keyin ayol kishiga eng haqli inson erkak, ya'ni eri bo'lib qolishligi ko'rinadi. Ko'chaga bir qadam chiqarkan so'rashligi kerak. Ayol kishi bir qadam chiqsa so'rashligi kerak eridan. Erini hech qachon norozo qilmaslik kerak. Qaysi bir ayol agar eridan beruxsat ko'chaga chiqadigan bo'lsa, eri norozo. Eri chiqma ko'chaga, uyda o'tir, men kelinimgacha shoqqa chiqmay tur deyapti. Agar eridan ruxsat olmasdan ko'chaga chiqadigan bo'lsa, qaysi bir ayol farishtalar ana shu ayolni haqqiga la'nat aytadidilar. To qaytgunigacha. Uyga qaytgunigacha. Ayol kishi ko'chaga bir qadam qo'yar ekan, erini izni bilan, erini ruxsati bilan bo'lishi kerak.
Bir nece sahabeler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın huzurlarına girip, ey Allah'ın Resulü, biz sizi çünandan yakış görmemiz ki ruhsat verseniz sizce secde kısaydı dediler. Karın. Şimdi Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam, mene şeriatımda insanda insanda secde kılıçdaki yok. Eğer kimedir, kimyedir secde kılıçdaki ki Allah eğer ruhsat vergende idi ben, ayollarda toplab o'zini erlariga sajda qilishlikka buyurardim dedilar, qaraymi? Nihoyatda ulug' gap bu ham. Ayol kishi erini haqqi hurmati shunaqangi balandki ayol kishiga. Shunaqangi erini hurmat qilish kerakki, shunaqangi erini boshiga ko'tarib, uni izzatini, hurmatini joyiga qo'yishlik kerakki, agar ruxsat bo'lganda, Alloh ruxsat bo'lgan berganda ayollarni o'z erlariga sajda qilishlikka buyurar edim deydi. Kechirasizlar, u hozirgi davrimizda juda ko'p ayollar mana shu gaplarga amal qilmayapti. Eriga gap qaytaryapti. Erini diqqat qilyapti. Eridan beruxsat ko'chaga chiqyapti. Erini bir tiyinga olmaydigan ayollar bor. Erini bir mayizchalik qadri yo'q bo'lgan ayollar bor. Bitta gapni nikohlarda juda ko'p aytaman. Yaxshi bilinglar, kelinlar, ayollar, parda orqasida ayollar turadi-yu. Ayollar turadi, kelin ham o'sha yerda bo'ladi. Kelin yangalar ham kelinni amma xolasi hamma o'shga kirib oladi. Ayollar deyman, bitta narsani yaxshi bilinglar deyman. Eringizni rozi qilsangiz jannatga kirasiz. Bo'lmasam kira olmaysiz. Eringizni rozi qilsangiz jannatga kirasiz. Chunki payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytdilarki, ayyuman ra'atin matat va zawjuha anha radin dakhalal jannatlar. Qaysi bir ayol erini rozi qilib vafot etadigan bo'lsa, keyin jannatga kiradilar, qarang. Eri norizo bo'lsa jannatga kira olmaydi. Xudo saqlasin. Erini kayfiyatini tushirib, eri bilan janjal qilib, eridan beruxsat ko'chaga chiqib ketgan ayolni erini diqqat qildi, asabini nima qildi, nima o'ynadi? Erini diqqat qilib qo'ydi, eri bilan urushdi, xullas qilib erini norizo qilib ko'chaga chiqib ketdi bir ayol. Ana shu ayolni dedilar, qarang, hadis keladi bu ham. To qaytib eridan uzr so'rab, erini qo'lini o'zini peshanasiga qo'yib, qarang. Tasavvur qilyapsizmi? Uyga qaytib ayol kishi eridan uzr so'rab, erini qo'lini peshanasini boshiga qo'yib, meni kechiring. Men borasida nimaga hukm qilsangiz roziman demagingacha Xudo tavbasini qabul qilmaydilar. Mana shu paytgacha ayol kishi, ya'ni uyga qaytib shu erini qo'lini o'zini ayol kishi o'zini peshanasiga qo'yib, meni boramda nima hukm qilsangiz roziman, meni kechiring, mendan o'tibdi deb uzr so'ramagingacha bu ayolni Alloh tavbasini qabul qilmaydi. Namoz o'qisa qabul emas. Duosi boshidan bir qarich ko'tarilmaydi ham, tog'di tog'di tilloy kumushlarni sadaqot qilsa ham qabul bastidilar, qarang. Bu ayollarimiz eshitadigan gap, lekin bu. Erni haqqi shunaqa ulug'. O'zini otasidan da kerak bo'lsa ziyoda qilib hurmat qilsin. Endi bizi bu qishloq sharoitda ko'p ham bunaqa ayollar yo'q mana, lekin bu shahar taraflarda ayollar o'zicha ozgina ko'chaga chiqib, ozgina pul topgan bo'lib, bitta ayol ham aytdi-yu, internetga chiqib olib, er nimaga kerak deb aytdi-yu. O'zicha ozgina pul topgan bo'lib, ko'cha ko'rgan bo'lib, ayollar ozgina mashina mingan bo'lib, qarasa o'zi ham sal pul topsa bo'ladigan boshqa bo'lib, erini menzimay qo'ygan, erini gapini ikki qilayotgan ayollar bu shahar taraflarda ko'p topiladi, lekin nima qilsa ham uydan chiqmadi, dedimi? Chiqmaslik kerak, sabr qilib o'tirishlik kerak ayol kishi. Modomiki erkak kishi ayolga nafaqa qilar ekan, erkak kishi ayolini boqar ekan, qonnini to'yg'izyaptimi? Kiyimini olib beryaptimi? Uy joyini qilib qo'yganmi? Haqqul habs deydi shariat tilida buni. Haqqul habs. Haqqul habs nima? Erkak kishi nafaqa qilsa shariat beradi, haq beradi erkak kishiga. Ya'ni ayol kishini xohlagan joyda hibs qilib ushlab turishlikka haq beradi erkak kishiga.
Mana shu uyda o'tirasan, chiqmaysan, qachon izn bersam keyin chiqasan. Otangni uyiga ham, bozoringa ham, boshqa joyga ham qayerga boradigan bo'lsang, mendan izn olib keyin chiqasan degan shartni qo'ya oladi modomiki erkak kishi nafaqa qilayotgan bo'lsa. Lekin nafaqa qilmayotgan bo'lsa shariat bu haqqi nimani bermaydi. Qonini to'yg'izmayotgan bo'lsa, kiyim olib bermayotgan, uy-joy qilib bermayotgan bo'lsa, unda ayol kishi nima qiladi? Och o'tira olmaydi-ku, unda chiqaveradi, beruxsat chiqaveradi. Agar ayol kishi mahrini naqd berasiz deb talab qo'ygan bo'lsa, o'sha er-xotinlik munosabatdan man qila oladi ayol kishi. Mayli edi nasiya keyin beraverasiz hayotingiz davomida deb nasiyaga rozi bo'lgan bo'lsa man qila olmaydi-ku, lekin mahrini naqd berasiz deb ayol kishi oldindan shart qo'ygan bo'lsa, o'sha er-xotinlik munosabatidan to'sa oladi, haqqi bor ayol kishini buni. Mahr o'zi asli qo'pol bo'lsa ham tushuntirib beraman, ana o'sha narsani haqqi o'zi. O'sha erkak ayol munosabatini haqqi bo'ladi shu mahr. Mahrni olaman, keyin o'sha ish bo'ladi desa, haqqi bor ayol kishini agar naqd holatda shart qo'ygan bo'lsa, naqd berasiz degan. Ayo, mayli endi o'qishda endi bitiribsiz, hali endi ishga endi joylashar ekansiz, oyligingiz hali oz ekan. Bitta o'zim yetar ekan, sizga yetmas ekan desa, ha? Keyin ro beraverasiz deydigan bo'lsa, unda mahrni nasiyaga rozi bo'lgan bo'lsa, unda to'sa olmaydi, lekin mahr ham ikki xil bo'ladi-da. Nasiya mahr bor, naqd mahr bor. Shuning uchun aytmoqchi bo'layotgan gapimiz, ayol kishi itoat qilsin, eriga itoat qilsin. Erini jahlini chiqarmasin. Eriga sizga tegib nima ko'rdim bu hayotda demasin. Eng yomon gap shu ayol kishini. Palonchiga tekkanimda meni zo'r olib yurardi degan gap, bu gap eng yomon gap azizlar. Erkak kishini juda ham qalbini og'ritadigan gap shu. Ayoldan shu gapni eshitishlik. Palonchiga tekkanimda palon mashinalarda yurardim, palondaqa uylarda yurardim, u bo'lardi, bu bo'lardi. U seni rizqing, ey ayol, eshit. U seni taqdiring, u Xudoning ishi u. Mana shu erkakka tegishing, shu uyda yashashing, shunaqa ovqat yeyishing, u Allohdan u Xudoning taqdiriga rozi bo'lmaganlik hisoblanadi bu. Allohga bosh ko'tarish hisoblanadi. U erkak kishi oddiy bir sabab xolos. Shu erkak sababidan Xudo senga rizq beryapti. Xudo taqsim qilgan rizqqa norizolik bo'ladi. Boshqa yetayotganimda boshqacha bo'larmi? Lekin chet elma chet el olib yurardi mani. Boshqa yetayotganimda mani boshida ko'tarib yurardi. Deyishligi ayol kishini. Allohning rizoi qazoi qadariga rozi bo'lmaslik hisob. Xudoga shikoyat bo'ladi. Qattiq gunoh. Bunaqa deyishlikdan ayol kishi saqlansin. Qanoat qilsin, shikoyat qilmasin. Sizga tegib nima ko'rdim? Nima qilib qo'ydingiz menga? Nima qilib qo'ydingiz? Deydigan ayollar ham bor-da. Erini ko'ziga o'qrayib tikka qaramasin ayol kishi. Ayol kishi hech qachon eriga qovog'ini solmasin. Eriga yomon nazarda qarab qovoq solayotgan nazarini Alloh qiyomatda jahannam o'ti bilan to'lg'izadi. Alloh rozi bo'lmaydi. Alloh o'zini roziligini erini roziligiga bog'lab qo'ygan ayol kishi shuni yaxshi bilib olsin. Yaxshi bilsin shuni ayol kishi, Xudodan qo'rqsin. Bekorga payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Isro kechasida jahannamni men aylanib ko'rdim, jannatga qarasam jannatga kirayotganlarda aksari kim? Faqirlar bo'ladi deganlar, kambag'al insonlar bo'ladi qarang. Jahannamga kirayotganlarni qarasam ko'pi ayollar ekan. Chunki ayol kishi noshukur bo'lib qolar ekanda, eriga itoatsizlik qilib qo'yar ekan, noshukur qilib shikoyat qilib eridan kimgadir shikoyat qilib qo'yar ekan. Hech qachon ayol kishi erini ayiblarini ko'chaga chiqib, qayna otasi bo'ladimi, ya'ni o'zini onasi bo'ladimi? Kelin o'zini onasi. O'zini qayna singlisi bo'ladimi, o'zini qaynog'osi bo'ladimi? Hech qachon erini uyida bo'layotgan kamchilik aybini ko'chaga fosh qilmasin. Hech qachon. Bu ham erga itoatsizlik, erga osiy bo'lish, Allohning g'azabini keltiradigan narsalardan. Jahannamiy ayolning sifati shu bo'ladi. Erini uyini ichidagi ayblarni ko'chaga olib chiqib yoyadi. Darro o'zini onasiga telefon qilib, "Onajon, ha, buna qilyapti. Onajon, ha, buna qilyapti. O'qibdi, bu qilibdi."
Nima qilgan taqdirda ham? Nima qilgan taqdirda ham? U sizni eringizmi, nafaqangizni qilyaptimi? U sizni boqyaptimi, harakat qilyaptimi? Oilamda bola chaqa deb ettalab sahar ichib ketib bejora kechpayt kelyaptimi? Qo'pol bo'lsa ham eshakda ishlab ko'chada, sovuqda sovuqda, men issiqda issiqda men. Erkak kishi qanaqa ayb qilgan taqdirda ham hech qachon ayol kishi darro telefonda o'qibdi, bo'qibdi, dadajon, u dedi, oyijon bu. Ya sinisiga ya opasiga shikoyat qilmasin, aybini tashqariga olib chiqmasin. Xudodan qo'rqsin, Xudodan qo'rqsin shuni ayollar. Xudodan qo'rqsin. Bitta muammo ko'p, endi oxirgi vaziyatda ko'p so'ralyapti, o'zimdan ham mana ijtimoiy tarmoqda ham so'rashyapti, telefon qilib boshqa ayollar. Yaqinda bir toshkentlik bir ayol telefon qilib qaraka dedi, erimi yurishi o'zgarib qoldi dedi. Ha nima qilyapti? Uyga kechkiladigan bo'lib qoldi. Bir o'zini tutishib nojo'ya qanaqa bu bittasini topib oldi. Bu bittasini topib oldi. Men shundan shubha qilyapman. Battar bo'ling dedim. Bittasini topib olgan bo'lsa battar bo'ling. Demak, kimdir sizdan yaxshiroq qarayapti eringizga. Kimdir sizdan ko'ra shirinroq ovqat qilib beryapti. Kimdir sizdan shirinroq gapiryapti, shirinroq ovqat qilib beryapti. Siz qaysidir kiyimini yuvib bermagan bo'lsangiz, u yuvib beryapti. Yana kimdir siz ko'rsatmagan, ko'rsata olmagan mehrni kimdir beryaptiki, o'sha qarab ketgan. Battar bo'ling. Ayb o'yingizdan oqtaring. Sen, ha omma shunaqa shekilli. Nima maslahat berasiz deding, sabr qiling. Ot aylanib qozon topadi degan gap bor. Sabr qiling dedim. Sabr qiling. Erizga kimidir tof olding, kimgadir uylanib olding deb erizni diqqat qilmang. O'zingiz nafsingizga kirib vaqtinchalik arzimas. O'zi joyiga tushib ketadigan narsan deb erizga osiy bo'lib qolmang. Masalan bir yarim oylardan keyin telefon qilib rahmat qor aka, erim yana o'ziga kelib qoldi, ertaroq keladigan bo'lib qoldi. O'sha ot aylanib qozon topdi shekilli deb odam topadi. Sabr qilish kerak ayolga. Hamma narsaga sabr. Ayolda sabri yetadi. Alloh taolo o'sha ayolga yetarlik sabrni bergan. Bergan. Faqat o'sha besabrlik qilib eriga osiy bo'lib bir pasda eriga sakrab erini diqqat qilib boshini og'ritmay gunohni gunohni ottirib, bekor gunohni ottirib oladi. Bekor gunohni ottirib oladi. Ayol kishi hozir shuna davr bo'lib qoldiki, mana ochiq aytaman, yashirmayman. Ayol kishi eri uchun kurashadigan zamon bo'lib qoldi hozir. Ochiq aytaman. Buni qo'yamiz kerak bo'lsa internet. Ayol kishi eri uchun kurashadigan zamon bo'lib qoldi hozir. Chunki erkak kishi ko'chaga chiqadi, hamma yo'q ochiq sochiqlik, ochiq hamda. Hamma yo'q beva bosib ketdi. Ajrim ko'p. Erkak kishi ko'chaga chiqdiki, qo'yavering endi. Demak, uyda o'tirgan ayol kishi bugun o'zini eri uchun kurashsin. O'zini eri uchun kurashsin. Shunaqa zamon bo'lib qoldi hozir. Paydan bo'lsin erini berib qali. Er bermoq, jon bermoq deydimi? Ha, eringni birovga bera olmaysanmi, joni ichib ketadim, demak kurashda. Ering uchun kurash. Makkam bo'l. Ko'chadan kirishiga bir pasda yomon xabar, bema'ni haligi sovuq xabarlarni gapirma. Chiroyli kutib ol. Ko'tarib kelgan narsasini darrov qo'lidan ol. Shirin taomlarni pishir. Shirin gaplarni gapir, o'zingga qara. Chiroyli kiyimlarni kiyin, kelishiga yaqin. Ering uchun bir pardoz andozingni qil. Eringni xursand qil hamma holatda. Keyin erkak kishimdek do'ppini yechib o'ylaydi. Nima qilaman? Muammoni o'zim ayolim zo'rku deydi. Ko'chada nima qilaman? Yana bittasini ottirib, yana bittasi bilan yurib, bitta bosh og'rig'i ikkita qilib. O'zim ayolim yaxshi-ku, o'zim ayolimdan hamma muhabbatni, hamma sevgini, hamma e'tiborni ko'ryapman. Nima qilaman deydi. Haqiqatda erkak kishiga kerak emas-da ortiqcha muammo nima qiladi? Ikkitaniki ikkita tashvish bo'ladi, uchtaniki uchta tashvish bo'ladi. O'sha o'zidagi
muhabbet ve özüge itibar yeterli derece görmeyenden ki kim başkacığını aktarıştı başlayıp kalırdı erkek için. Harakteri şu. Yine bir mette eytemel, hazır ki zamanda ayarlar eri üçün kattık güreş ediyen zaman bu kaldı. Çünkü köçelerimiz şeriyetke namuvafık emez. Köçedeki ayarlarda yürüyüşü ne bu kaldı? Her kanakangi takvalar erkeğiniyem hayalini büzediyen halette. Mekreliyen şu hal şu eken, ilahim hıda insan biyorsun, oğlansın. Küçe zor bulsa, hemen yok şeriyetke muaf bulsa, erkek kişi gözünü açar ki şu ayağını körer, başka ayağını körmeyen. Ha onda başka zaman bulardı. Onda başkaça bulardı, hazır onda kadar zaman emez. Ayağın kişi, paydan bulsun erkeğe, mekken bulsun, körersin. Buraya bir puysa canlı şükürt adamı, demek körersin. Körersin, yerini mahkem uçursun, şirin yapırsın. Yap kaydırmaz. Savap acır bulaydı. Erkek ayol kişi eriga xizmati da ajr savob bor. Erini kirini yuvsa ayol kishining gunohlari to'kilib ketadi. O'tirib o'sha qo'lida yuvadimi yoki kirmoshnada yuvadimi nimada yuvsa ham erini kirini yuvayotgan ayolning darajasi ko'tariladi. Yuvgan sari erini ko'ylagidan o'sha kir chiqib ketsa u ayolning nomay amolidan gunohlanib ketadi. Erini uyunu şüpürüyken ayol, ben misali Kabe'nin içini şüpürüyken ayol kabe. Erini köyünü alıyken ayol, ben misali Kuda'nın yolu da uşa, kılıç götürü Kuda'nın dininin yolu da cahin kılıyken makamıdır. Şu derecede erge itibar savabli, acirli iş, bunu işsin ayollarımız, amel kısın. Şu insan razı bulsa ki cennete girerken ben diyen, bana o cahide fikir, iman, itikad bulsa ayarlarımızda yani o da halası artıkça muamma olur bu meyde. Ailenin acırıp geçişine en katta sebep, köp acırın buluyken en katta sebeplerden biri eri hatında uzunu gelişme uçuluyor. İkinci, yine bir de sebeplerden biri taşkı amel. Bana şunu diyeyim, yapıp koyuyorduk. Köp kayna analar acırıp oraya yaptı. Köp kayna analar kelin az yine yokmasa bu oğlu. Ozu oğlu bilen kelin yakşı yaşayıp durdu. Birbirini yakşı görüyordu. Yok, o kelin kaynağı hizmet kılışıydı. Biz ölçemiz bu içe. Şette oturuyen bana kaynağı onaların bağlıdır içkeride. Şette oturuyen kaynağı otaların bağlıdır. Bitti nesane yakşı eşit oluyordu. Kelinlerimizi kaynağı onaya hizmet kılışı, kaynağı otaya hizmet kılışı bu vicdani. Majburligidan emas. Kelinmi faqat eriga itoat qilish, erini xizmat qilish kerak. O'zi aslida shariatga olib qarasangiz. Yana ham biz ayollar mayli shu qaynota makan, qayna ona makan, ke duosini olaveray deb vijdonan savob umidida qilyapti siz xizmatingiz. Qayna otani, qayna onani xizmat. Biz qiyamiz, biz ham kelinlar qilish kerak degan unaqa kerak degan narsa emas. Xudoga shukr, biz o'zbek ayoli ancha odobli, hayoli, betga chopar pas. Qayna onaga xizmat qilsa maza qiladi. Qayna otani shirin ovqat qilib bersa maza qiladi, yayraydi biz ayollar. Alhamdulillah. Endi shu xizmat qilib berayotganiga bu majbur deb o'ylamaydi. Ozgina kamchiligi bo'lsa, ba'zi onalar o'g'liga shart qo'yib degan, tez javobini berasan. Siz kattasız ki, hayatı görgensiz ki, tuhtayın şaşırmayın, talağı asan dersin. İlke kişinin ağzından talağı çıksın, Allah'ın arzıyla zeykele diye. Cevap vermesin, ayarını koyuvermesin, akkılemen, kökkılemen, ben razı basmendim. Bazı kayna analar şuna kadar turvalı yapıyor. Kudadan korksun, şuna kadar kayna analar. Yani kayna atı köpem araç olması gereği, yani bilmedim yani bu araç ediyor, yani bu sekereği. Tek koy verin yoksa da uzak. Yaşı yaşı yaptım, bu oldu, yaşı olsun. Uşaklar tençse siz tençiyiz. Uşaklar yaşı yaşı da siz hatırlayacağım, ayak kulesi uzatıp, pensiyonu alıp, mazakla yürüyoruz. Onlar ulusun da tençiz, sizin tençiz yok aradı. Onun haletlerde ananı akı otumaydı. O ata ana günahke büyürürse farzantlardı. O boysunmasındaki hakkı var farzantıyım. Juda ko'p yigitlar, juda ko'p oilalardan xuddi shunaqa murojaat keldi-da. Qora aka, ha, onam u deyapti, nima qilay?
onam yem, yani farzandam öyle yaptı, onam bir asi bu pomey, onam bir ak bu pomeydi. İki ot arasında sarısan. Juda ko'p shunaqa oilalar ham bor ekan. Yosh kattalar biz ibrat bo'laylik yoshlarga. Arzimagan sababda bir pas ularni o'rtasini ajratib, oqqilama, ko'yuklama talog'ini bermasang deb unaqa biz ularga ibrat bo'lishimiz kerak. Qaytanga bolam keshu talog'ini bermay turib, to'xta ozgina yashashi, sabr qichik, inson berib borar, kelinga yoshdir, katta bo'lsa aqli kirib qolar deb og'irlikka, mazmunlikka, sabrga buyurish kerak-ku qaytanga qaynota, qaynonalar. Hammasi ham emas endi bor ekan-da endi shunaqa. Hamma ham demoqchi emas biz. Oilalarimiz tinch bo'lsin deyapmiz xolos. Ajrim bo'lmasin deyapmiz xolos. Ajrim bo'lsa nima bo'ladi? Bolalar sarson bo'ladi. Ajrim bo'lsa nima bo'ladi? U ayol ham ajrab boshi ochib yursa orqasidan tushadi bir pasda. Shaqarlar dedi-yu. Haligi o'lja oqtab yuradigan nimalar bo'ladi? Bir pasda beva ayol ha muammolar tamomiy pisqa fasod keyin boshlanadi. Ayol kishi hech qachon ajrab ersiz yurmasin. Hech qachon yurmasin. Bevalik shuning uchun yomon deyiladi. Beva ayolga Buxorodan it xuribdi degan gap bor, eshitganmisizlar? Shuni o'zbekchada shuna gap bor. Ajrim oilalarda ajrashishligi hech qachon yaxshilik olib kelmagan. Ilohim Xudo o'zi panohida saqlasin oilalarimiz ajrim bo'lmasin. Oilalarimiz ajrashmasin deyapmiz. Baxtli yashasin deyapmiz. Shular qatori mana Sherzod bey ukamizga ham baxt so'raymiz Allohdan. Ilohim mana yangi oilani boshlayaptilar. Bir-birlariga chiroyli munosabatda bo'lib, shariat mezoni Allohdan qo'rqgan holatda xo'p, Sherzod bey ham erlik qilsin. Kelin qizimiz ham kelinlik, ayollik qilsin, ko'z tegmasin baxtlari ilohim. Ko'rganda, eshitganda havas qiladigan go'zal onalardan bo'lishlarini Alloh o'zi nasib ro'z aylasin. Yana bitta gapni bir 3 daqiqa vaqtlaringizni oling. Mana shu to'yga kelayotgan paytimda yo'lda bitta holat sodir bo'ldi. Shuni ham bir nima deydi, Gay akamiz juda iltimos qildilar hozir. Shuni aytib qo'yaylik. Yo'lda kelyapsiz, bir gay to'xtatdi bizni. O'sha dan xodimi to'xtatib, chekka olib boshqa qilib, hujjatlarimizni tekshirib, boshqa qilib, "Ey, men tanib qoldim. Qoraka, yaxshimisiz?" deb kelib, hurmatlab so'rashib. Qoraka deydi, "Sizni uchratganim yaxshi bo'ldi. Ko'pchilikka masala qilasiz, ko'p joyda ma'ruza qilasiz. Bitta gapni odamlarga yetkazib qo'ying," deydi. "Odamlar yolg'onchi bo'lib ketyapti," deydi qani. Bugun ertalab bir insonda deydi, "Remen taqmagan ekan, to'stim," deyapti qani. Remen taqmagan ekan to'stim dedim. Endi men ko'rib turibman harakati. Ishimiz shu-ku, pishib ketganmiz dedi. To'xtatsam ko'zimga qarab yolg'on gapiryapti. Remen taqqanim yo'q, taqavdim deyapti. O'sha xavfsizlik kamarin odamlar qaraka shuna yolg'onchi bo'lib ketganman. Men ko'rdim-ku, taqmagansiz desam, yo'q taqqanman. Ko'zimga qarab yolg'on gapir. Musulmon odam yolg'on gapirishi nima? U zarardan qochib yoki o'sha ozgina arzimagan remeyni shirab qancha endi bir yarim akilatmi? 270 ming bo'lsa shuni yarmimi? Shu pulni deb vijdonini sotadimi odamlar? Qarasam hali odam bilan bir nima kelishi bo'lmaydi yani. Hujjatlarni qo'liga berib, "Aka, Xudo bor, qiyomatda ketavering" deb ketkizib yubordim deydi, qarang. Boshingga qilich kelsa ham yolg'on gapirma degan gap bor-ku hikmat. "Ha, aka, remen taqmabman. Haqiqatda, rostini aytaveray, uzr, ayb qildim," desa ham qo'yib yuboradi o'sha odam. Men bu yoshlarga bir joyda rosa bu masalani ko'p gapirganman. Yosh katta odam ko'p ham bu gayi to'xtatsa tushib olib, unga hurmatsizlik qilmaydi-yu, ko'proq yoshlarimiz tushib olib, "Palonchini o'g'liman, pistonchini o'g'liman, bu telefonda gaplashib qo'ying" deb, u xodim, qonun u tarafda, u haq. Qoida buzmay ketayotgan bo'lsangiz ham to'xtatib hujjatlaringizni tekshirishiga haqqi bor. Yo noto'g'rimi? Haqqi bor. Nima qilasiz u haq bo'lgan odam bilan siz nohaq bo'lib tortishib? Tushib, "Aka, yaxshimisizlar? Charchamanglar, yaxshilayapsizlarmi? Xudo rozi bo'lsin. Sizlar bor shu yo'llarimiz tinch. Sizlar yo'q bo'lsalar, o'xo, ancha ishlar bo'lib ketadi, avariyalar bo'lib ketadi. Sizlar
yo bu sene yo ne işte adamdı, oho adam ölüp giterdi deyince kursan bulup giterdi. Bu yaşlılar şu valette geyiği bilen tartışıp katta getip, ne neyse katta getirsin. Şimdi 18-19'a kirvayan yaşlılar hala hiç belası yok. Pülü bulsa atasın da pülü, mensep bulsa atasın da mensep. Şu valette atan pistancı, atan palancı. Ne mi bu? Aynen hoşuna kadar da yazıp hani papı günü pasaya giriş gereği, maşinasını ap giriş gereği. İstanbul'a tıkış gereği, sadece pasaya giriş gereği de. Kârılayan yaşlılar yok da, basar tutarını bilmeyen yaşlılar yok. Hürmetin cahaya koyuş gereği. Bu yağmurda işle yaptı aşlar gari. Siz bilen ben yağmurda oturup ısı koyuyor ki var. Lekin o gayi ekelerim şu yağmurdayım turup beçareler. Bitti svetofor işlemeye kalsa ana kör deyiz. Bitti svetofor işlemeye kalsa ay gayi kıymasın hali cahay bazarıp gitar, pırıp köp gitar. Bıt pasta gelip hali ki sizin bana hizmetimi kılıp yağmurda bulsayım uttada turup nüme deydi. Akıb akıl işte. Ligir olup yakıp duradı da yani. Huda razı olsun şunlardan, tancarlara sağ olsun. Az eti yapıp da korake, can korake, maruzalarda etin yolgan yapılmasını kireyiyor Müslüman adam diye. Aklı yeti, şu bile yaptı şunlara. Hadiste, mümin insan yolgan yapılmaya değilken mi? Ben hakkı mı ya o hakkı mı? Kim korake o yüz etin? Siz haksız yani. Konun başka, siz kızmadıyız, işinizi kılı yapsın. Şu haletteyim yalgan yapırıp başa bulu yaptı kendi. Müslüman adam yalgancı bulmaydı. Yalgancı buldu mu? Müslüman bulmaydı kendi. Allah hemimizden razı olsun. İtibarlar için rahmet. Allah Ta'ala hemimizi günahlarımızı geçirsin. Hayatımızda çırali yaşayıp barışıkımızı Allah ozu tevfik, rüştü, hidayet bilen. Allah ozu temillesin. Bana yaşlarımız Tancarlara sağ olsun, üylenmeyenler olsun, Allah çüftü halallar nasip olsun, salihaları, kariye, alimelerden nasip olsun. Üylengenlerini, rızgarlarına, kesbikarlarına Allah barakat versin. Yaş kötü hacdeler, ekeler, ülkeler, dağlarımız, emekilerimiz, tancarlarımız sağ olsun, hemeleyiz. İlahim, ballarızı, ailelerizi, baş buluylar, hacı ata buluylar, anahanlarımız bulan hacı ana buluylar, ilahim, arzalarında, bahti, ikbali, rahat, farahatını görüyorlar. Hammamiz hamisha shunaqa qanga chiroyli dasturxonlarda ustida jam bo'lishimiz Alloh o'zi nasib ro'zi aylasin. Jannatda ham Alloh jannatdagi dasturxonlar ustida ham hammamiz shuna jamlasin ilohim. Bir inson boshqa insondan jannatdagi ne'matlar haqida menga bir gapirib ber deganda do'sti aytdiki, jannatdagi ne'matlarni bilen köpem işim yoku, cennette Peygamber aleyhisselamlı borluyu uzmanya kifaya deyene kellek. Cennetteki dasturhanda, kasırlarda, cennete kirvasan başka nimetler bilen işim yok. Resulullah'ını o şeyde tapsam bu oldu, Resulullah'ını o şeyde görsem bu oldu. Bana şu nasıl en cennette nimetlerini seyyidi. Bana şu nasıl uzun menge ibadet kılışımge nimetiydi, hani motivasyonu koyar, güç, gayret ilham bir oladı. Meyle hurlar bilen bu masamam, gilmanlar menge hizmet kımasayam, cennette şaraplara yiyulilerden içmesamam, cennette kasırda yaşamasamam, Resulullah bilen hem sohbet bulsam şunu uzun kifaya digene yakarayım. Allah hemimizi kıyamette Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen hem sohbet bulup uzattı cemallarına termülüp o zatki kuştu buluşun. Allah hamamızı nasip rızı eylesin. Allah-u Ekber.